Otam aytardilarki, o'g'lim, oilada bitta odamga beradi baraka va hammani barakasini qo'shib beradi, hammani pulini beradi. Aka ukalaring, opa singillaring, yaqinlaringni haqqini ham sanga beradi yoki bunga, bu akangga beradi. Agar o'sha to'g'ri yo'lda ishlatsa, ziqnalik qilmasa, Silai rahm. o'sha aka ukalariga e'tibor berib qarasa, e'tibor bersa, u davomli beraveradi Xudo davom bilan. Agar pul topib faqat o'zini xotinidan ortmasa, faqat o'zini qaynota qaynonasidan ortmasa, o'zi bir, nima deydi, alohida bir kontora sifatida bo'lib, Suveren. aka ukalardan ziqnalik qilsa, Xudo olib qo'yib boshqa farzandga beradi dedi. Shuning uchun qancha uka ukalaringga to'g'ri yordam bersang, beraveradi, davom etaveradi dedi. Otam ko'p gapirdi.